hasır qızayılayım, emidə bursan. Tez rağ ketsin, qımdan bursan. Yuqalsan. Xolasam, o'zimiz degan ovqatni juda ham shirin pishiraman. Ertangdan bolalarni olib ketaman. O'shanda bemalol ovqatingizni o'zingiz pishirib, yeb o'tiraverasiz. Jamila, bu gap qayerdan chiqdi? Men shunga qaror qildim. Istagan ishingizni qilishim mumkin, lekin buni emas. Mayli, birorta mart uchrab qolar. To'g'ri, uchrab qoladi. Lekin unaqa dori olib beradigan martni men mart demayman. Bilganingizni qiling. Uzura. Uyga tez qaytasizmi? Tez qaytaman. Lekin juda ham zarur ish. Bormasam bo'lmaydi. Qaytgancha qaytayotganingizda Ranoga telefon qiling. Yo'q demang. Agar telefonni ko'tarsa uyga olib keling. Xo'p. Lekin sen xavotirlanma. Biror narsa bo'lganda shu paytgacha senga qo'ng'iroq qilgan bo'lardi. Tushunyapsanmi? Xo'p. Yaxshi, unda men ketdim, borib kelay. Yaxshi o'tiring. Mayli, yaxshi, borib keling. Obor qo'yaymi, yaxshi qiz? Chiroyli qiz. Yo'lda yurib, oyog'ingiz og'rib qolmasin. Nima? Hamma shunaqa bezbetmisanlar? Men sizga bezbetlik qilmadim. Odamgarchilik yuzasidan yaxshilik qilmoqchi edim. Nima, yaxshilik qilmoqchimisiz? Ha? Unda menga bitta narsa topishga yordam bering, pulini beraman. Bo'ldi, aytganingiz qilamiz. O'tiring. Nima topish kerak? Dori, tushungandirsiz. Hammasini tushundim. Siz mashinaga o'tiring, dori bo'lsa topamiz.
Doktor, ben karay, oğlum gene mi buldu? Ben bunu otasım ben. Ben yaşırmasından bereket yapıp doğrusunu aytabireyim. Tanasdagi jarohat ichki organlarini shikastlanganligiga qarab shuni aytish mumkinki, o'g'lingiz juda kuchli avariyaga uchragan. Doktor, kashbizni tushunaman. Meni tinchlantirmasdan borini ro'yros aytavering. Bolamga nima bo'lgan? To'g'ri gap ayting. Hozir bir nima deyishga erta. Eng yomoni o'ziga kelish qiyin bo'lyapti. Operatsiyadan yaxshi chiqdimi? Qon tomirlari uzilganligi uchun juda ko'p qon yo'qotgan. Ichiga qon to'lgan, tozaladik, tikdik. Qolaversa, buyragidan biri juda ham qattiq tarofat ko'rgan. O'zi organizmda buyrak juda yaxshi muhofaza qilingan. Lekin qovurg'alarning sinishi natijasida shunday bo'lgan. Nimaga o'lib o'ziga kelmayapti shu paytgacha? Nega ko'zini ochmayapti? Hozir, hozir. O'tiring, o'tirib oling. O'zingiz bosing. Chunki o'g'lingiz yuragidan boshqa barcha a'zolari jarohat olgan. Operatsiya paytida juda ko'p marta qon bosimi o'ynadi. Ochig'ini aytadigan bo'lsam, o'g'lingizni yo'qotib qo'yishimizga ozgina qoldi. O'zingiz bo'lsang, bardam bo'ling, bardam bo'ling. Xudoy. Kasalxonamizdagi barcha o'zining ishini yaxshi biladigan doktorlarni operatsiyaga jalb qildik. Bilasizmi, o'ziga kelmayotganligining sababi boshidan jarohat olganligidadir. Vaqt o'tgan sari qon bosimi joyiga tushadi. Ana undan keyin Xudo xolisa ko'zlarini ochadi. Mayl, Xudo xolisa ko'zini ochadi. Keyin nima bo'ladi, doktor? Bu haqda nima deyasiz? Hozircha hech narsa deyolmayman. O'ziga kelsin, tekshiraylik, test natijalariga qarab xulosa qilamiz. Iltimos, men hech qayerga ketmayman. Men onasi bilan shu yerda bo'laman. Biror o'zgarish bo'lsa bizga xabar bering, doktor. Albatta, albatta. Tinchlaning. O'zingizni qo'lga oling. Hammasi yaxshi bo'ladi. Albatta xabar qilamiz. Xo'p. Oh.
Qachon bu dardlar tugaydi? Endi unutaman deganimda yana kimdir eslatadi. Oyim bilan akam bilib qolishmasa bo'ldi. Maras. Iflos. Sen hech kimsan. Qayerdasan o'zi? O'likmisan, tirikmisan? Qayerda yuribsan? O'likmisan, tirikmisan? Tirik bo'lganda allaqachon yugurib kelgan bo'lardi. Kelgan bo'lardi. Tushunmadim. Shu yerda turishardi-ku? Bugun chiqishmagan bo'lsa kerak. Balki uylarga kechgandir. Jinni ursin. Qachon kelsam shu yerda turishardi. Dori bo'lish shartmi? O'rniga boshqa narsa bo'lmaydimi? Tushunmadim. Masalan nima? Masalan, bugun uyga borishi shartmi? Bu nima deganingiz? Bormasangiz, ozgina uzoqroqga ketardim demoqchi edim. Qayerga? Toqqa. Yaxshi bir dacha bor. Tog'ni shunda yon bag'rida. Tong yotganda atrofi juda ham go'zal bo'lib ketadi. Barcha g'amlaringizni unutib olasiz. Uzr, boshqa qizga boring. To'xtang. Shoshmang. Bo'lmasam u bu joyga boraylik. Uzr, men siz bilan hech qayerga bormayman. Yaxshi bir klubni bilaman. Odam ko'p bo'lmaydi. Yayrab, bemalol o'tiramiz. Hammasi men hisobimdan. Yo'q demang. Qani o'tiring. Xo'pdi, keyin istagan joyingizga tashab qo'yaman. Ko'p o'tirmaymiz. Ozgina sirlashamiz, dardlashamiz. Odam qiynalib ketdi-yu endi. Yura qoling. Ketdikmi? Naqadar go'zal manzara. Men kimlarni ko'ryapman? Ko'rganlaringiz rost, o'ylaganlaringiz yolg'on. Unday emas, yolg'on emas. Bir odam birdaniga ham nafsini, ham nafasini olmoqchi. Bu bilan nima demoqchisiz? Ahmoqlar, menga tuzoq qo'ygan odam sizlarni ham o'z nog'orasiga o'ynatyapti. Kimni nazarda tutyapsiz? Kimni bo'lardi? Xotini qolib, qaynisiyinisiga ko'z olaytirgan senlarning xo'jayining Turbeyda. Xo'jayinimmi? Yo'q, adashasiz. Xo'jayinim unaqa odam emas. U yaxshi odam. Xo'jayining yaxshi odam bo'lsa, senlar bu yerda nima qilyapsizlar? Dam olgani keldinglarmi?
bu yerga o'z aybimiz bilan tushdik. Hushyor bo'la olmadik. Odam ajratishda adashdik. G'or ekansanlar. Bilsalaring, men tufayli senlarni bu yerga tiqib, o'zi u yoqda ko'chada o'z orqasini yopayotgan senlarni xo'jayining bo'ladi. Bizni xo'jayin haqida unaqa gap gapirmang. O'z aybimiz bilan bu yerga tushdik. Siz aybni o'zingizdan qidiring. Aybni o'zimdan qidirdim. Xo'sh, aqllaring ishlasa gapirlaring. Mashina yuvish joyida. Meni mashinamga dori solib qo'yishni. Kimga keragi bor edi? Kim bundan manfaatdor? Albatta senlarning xo'jayining Durbek. Senlar mayda odamsanlar. Senlar hech narsaga tushunmaysanlar. Tushunmasdan yuraveringlar. Tushunishni istamaymiz. Chunki sizni qanaqa odamligingizni bilamiz. Xo'sh, qanaqa odam ekanman? Qanaqa bo'lardi? Ilonning yog'ini yalagan noinsofsiz. Afsus. Ilonni ko'rdim-u boshini yanchib tasha olmadim. U meni yanchidi. Lekin ko'pam xursand bo'lavermasin. Bir kun quyosh biz tarafdan chiqadi. Ahmoqlar. U senlardan foydalanyapti. Mayli, foydalanaversin. Biz rozimiz. Rozi bo'lib yuraveringlaring. Ahmoqlar. Men ketdim. Nima deyapti bu semiz? Bilmayman, nima dedi o'zi? U faqat qornini o'ylaydi. Tag'in bizni xo'jayinni ayblashni qara. Bizni xo'jayinning orqasidan non yedi, shunchalik bo'ldi. O'zimizdan aybimiz bilan bo'ldi. Gapiraveradi o'rta. Mani deb bo'ldi baribir. Tanimagan odamimga sotdim, bekor qildim o'zi. Hushyor bo'la olmadim o'rta. Mani kechir, hushyor bo'la olmadim. Ha, o'tib ketadi o'rta. Shu odamni sotmaganda shu ishlar bo'lmasdi. O'zi menga ham yoqmagandi u. Kechir, bo'ldi o'rta. Anchadan bir kuzatib yurgan ekanda o'zi. Ha, bitta dush olib ketganini qara. Ani prichoskani bahona qilib. Hushyor bo'la olmadi o'rta. Manda ayb baribir. Ayb ko'p menda. Jazoni olamiz endi. To'g'ri, yomon ish qildik. Ha, xo'jayin olib chiqib oladi, o'ylama. Chiqadamiz qalar hammasi. Cho'tdada qolib ketmaymiz. Keling. Qale.
mi? Ha? Şakımlı yakın mı? من یه قره ارتا راستانه فرمانه گپلر راست بوسته چه راستانه هم حجه این بزن فایدلنگن داره بلمدم گیچه کندزشون اویلب اسم میوام من منم چه فرمانه فرمانه گپلره که قلاص سالش گریم از او بزن الدوات ده الدوات کن بوسه اونو بیارگی کم تخده ده بایلیسن Men qayerdan bilay? O'z aybi uchun bu yerda o'tiribdi. Balki kimdir sotgandir. Unda bizni kim sotdi? Biz sotildik, o'rta. Biz o'z aybimiz uchun o'tiribmiz. Nimaga o'zimizni bo'lar ekan ayb? Adashyapsan, bu yerda boshqa gap bor. Qanaqa gap bor? Bir biror narsa bilganing bo'lsa ayt. Bilganim yo'q-da. Xo'jayin bizni qamatishdan nima foyda ko'rishi mumkin? Bilmadim, hech qanaqa foydasi yo'q. Aksincha zarar. Yo'q, zarar emas. Sen bilan menga o'xshagan odamlar rosa ko'p o'rta. Bizga bo'lmasa boshqasini olib kelib qo'yaveradi. Unaqa dema, hoja yaxshi odam. Bizni yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'rsa qani? Bir marta bo'lsa ham ahvolimizdan xabar olgani keldimi? Ko'rgani kelmagan bo'lsa ham, bizni qutqarib olishi aniq, bilaman. Qutqarmaydi. Bizni yosh bola qilgani aniq o'rta. Aniq. Hozir o'sha xo'jayinimiz davri davron surib yuribdi o'rta. Biz bo'lsa mana to'r devor orasida o'tiribmiz. Nimasini aytasan? Och nahor. Ochlik ichida bo'lmayapti. Ochlikdan qiynalyapmiz. Hammasiga o'zimiz aybdormiz. O'sha dorilarning yomonligini bilardik. Shu kunga tushishimizni ham bilardik. Bilib turish uchun ish qildik. Ko'rdingmi? Foydasi qanaqa edi? Oyog'imizni cho'zib mazaq yotardik-ku, pulini olgani yoqardi-yu senga ham. Mana endi baribir jazosini tortyapmiz. Gapirma o'rta. Qanchadan qancha odamlar zaharli tomchilardan qancha odam zaharlandi. Zaharlandi. Ancha muncha odamni zaharladik. Endi bu yerdan chiqmasa kerak. Hojang chiqaradi, unday dema. Chiqarmaydi. Chiqaradi, chiqarmaydi. Bunaqa odamlar bizani esdan chiqarib yuboradi. Kerak emas biz ularga. To'g'ri aytasan, balkim shunaqadir. Dilnoza? Uxlamaganmiding? Yo'q, hali. Tinchlikmi, oyijon? Tinchlik? Voy. O'zing yaxshimisan? Sen bilan bir gaplashay deb chiqqan edim. Nima? Faqat bir narsa bo'lsa chiqish kerakmi? 3-4 kundan beri g'alatsan. Yo'q, oyijon. Yaxshiman. Kan
qandaydir so'lg'insan. Hayoling parishon. Tetikmassan. Agar bizdan biron nimani yashirayotgan bo'lsang, uni aytgin. Hech nima bo'lmagan ajon, hammasi yaxshi. Ishxonada qizlar bilan kelishmay qoldingmi? Yo'q, ey ajon. Xavotirlanmay, hammasi yaxshi ishxonamda. Unaqa bo'lsa yaxshi. O'sha yigit uyimizga kelgandan beri g'alati ta'sir qilgan. O'shaning uchun shunaqami? Esing joyidami? O'ylama tamom uni. Yo, o'sha yigit bilan rostdan ham gaplashganmisan? Yo'q, ey oyi. Umuman gaplashmaganman. Bir-ikki marta yo'limdan chiqqanida gapirgan. Javob qaytarmaganman. Unda nega kayfiyating buziladi? Umuman esingdan chiqar uni. Xudoga shukr, men seni biror bir darding bor deb qo'rqib yuribman. O'zingni tut, kayfiyatingni ko'tar. Hamdo biz oldimizga tush. Biz bilan o'tir. Xo'p bo'ladi. Hop. Voy, o'zim ko'rgilay. Seni juda ham yaxshi ko'raman, bolam. Kayfiyatingni ko'tar. Xo'p, aya. Yaxshi dam olinglar. Yaxshi dam ol. O'zim o'rgilay, bolam. Bu nima qilganing? Qayoqqa ketyapsan? Boshim og'rib ketdi, ketaman. Qancha narsa buyurtirding? Qancha pulim ketdi? Nima? O'zim to'layman deb olib keldingiz-ku? Senga shuncha xarajat qilganimdan keyin sen bilan nimadir bo'lish kerak-ku? Nima bo'lish kerak? Shuncha xarajatga tushirganingdan keyin sendan ham nimadir bo'lsin? Boshim og'rmay, boring keting yo'limdan. Men bilan ketasan. Qo'yib yuboring. Tog'ga ketasan. Nima shuncha pulga tushirib, ketib yormoqchi bo'lyapsanmi? Qochmoqchi bo'lyapsanmi? Ol qo'lingni. Qo'lingni ol bunda. Tinchlikmi? Bu shaxsiy ish. Bu o'zimizning ish. Aralashmang. Qanaqa shaxsiy ish? Bu qiz yaxshi taniyman. Nima, bugun tanishib, qo'lidan sudrab yurmoqchimisiz? Bu qiz siz o'ylagan qizlardan emas. Tushunmadim. Kimiz bo'ladi? Qo'shnim. Akasi meni og'aynim bo'ladi. Akasi normalniy bola. Sizga qiyin bo'lib qolmasin yana. Erta aytmang. Bilin turdi-yu siz aytgandek yaxshi oiladan chiqmaganligi. Og'zingga qarab gapir. Nima sen uyiga borib ko'rib qo'yganmiding? Nima xohlaysan o'zi? O'zi ham ilon ekan. Yaxshigina xarajatga tushirdi. Qancha xarajating? Ma'ol. Mana endi tinch qo'yarsan. Ketdik.